bizning Xitoy tajovuzchilarga qarshi erkinlik uchun kurash qilgan kuni. 5-iyul hurlikka intilgan qalbdagi cho'g'larning gulxan bo'lib yongan kuni. 5-iyul Sharq Turkistonliklarning milliy g'ururining qaytadan uyg'ongan kuni. Beshinchi iyul har bir vijdoni tirik Sharq Turkistonliklarning esidan mangu ko'tarilmas bir kun. Beshinchi iyul kuni esidan ko'tarilmagan har bir Sharq Turkistonlikni Xitoy konsulxonasi oldidagi namoyishga chaqiramiz.